Keling urushmaylik endi azizim. Arazlar jonimdan o'tdi to'g'risi. Mayli hammasiga aybdor o'zim. Siz esa halovat, tinchim o'g'risi. Keling urushmaylik endi azizim. Qaro bulutlarni haydang falakdan. Qo'ying, bilayapman, faqat bir o'zim. Nima o'tganini qaysar yurakdan. Keling urushmaylik endi maylimi? Shirin yashaganga ayting ne yetsin. Jahlsizni emas, otginasiga, ola bo'jilarga mindirib ketsin. Gulim deng, gul kabi iforim sochay. Jonim deng, jonimni beray o'shal on. Zahar tekin bo'lsin, hech kim olmagay. Bolning xaridori ko'pdir yorijon. Ayollarimizni asrab, avaylaylik. Ovoz rishti.